Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun mana 2026-yil 21-aprel sanasida kuzga tayyor ko'chatlarni, sotilgan ko'chatlarimizni обзор lar bilan mevasini ko'rib olaman deganlar uchun mana hammasida meva bor, hammasida. Hammasida meva bor mana. Mana mevalari. Hammasida meva bor. Vanderkot mevalari mana. Hammasida meva bor mana. Murojaat qilaverasizlar. Shoptoli kerak deganlarga shoptol mevasi bilan ham bor mana shoptol. Hammasida meva bor. Mana mevalar. Mana. Shu videomiz 1000 ta layk yig'sa, giloslarni ham, o'riklarni ham ko'rsatamiz yana. Murojaat qilaverasizlar. 90 634 45 65. Ishonchli ko'chatlar faqat bizda.